Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, bizni kanalimiz obunachilari, bizni kuzatib borayotganlar. Sizlarning xizmatlaringga обратка li tez qaynoq samovarimiz нержавейка dan ko'rishlaring mumkin. Bular ikkilik стенка li, xoliligi ikkilik, toza. Kranlari bilan. Xo'p. Bularimiz 5 ta Qirg'izistondan заказ bergan edi обратка li va jo'li oddiydan 5 ta заказ bergan edi. Shularni yasab berdik, tayyorlab berdik. Bular ham стенка si ikkilik. Komplekt holatda o'chog'i, kraniga hamma yoq tayyor bo'ladi mana. Yangi, новенький. Kranigi ham tuta kranikdan emas, zo'ridan. Uncha munchaga hali nima bo'lmaydigan latimidan, hali arzon kranikdan emas, ko'rishlaring mumkin. Kranigimiz. Hop, bularimiz обратка samovarlarimiz qaynab chiqishi 15 minutda, garantiyali javob. Qalinligi ikkilik. Narxi 3 million so'm доставка si bilan. Bularimiz narxi 1 million 700 ming so'm. Без доставка. Доставка si pulli bo'ladi bular. Narxlarni kelishamiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz. Qo'shni davlatlarga chegaraga olib borib beramiz, xudo xohlasa, inshaalloh. Manzillarimiz Farg'ona viloyati Bo'yda tumanidan bo'ldi. Nomerlarimiz 93 lik 040 75 95, 99 lik 060 75 95, yana 94 lik 0 363 20 01. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilasizlar. Barchalaringga rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. O'z fikr va izohlaringni kommentariyaga yozasizlar va bitta мощный layk emaslar degan umiddamiz.